Assalomu alaykum go'zallar. Kanalimga xush kelibsizlar. Mani ismim Dilnoza va bugun men sizlarga kremlar haqida ma'lumotlar bermoqchiman. Kremlarni qanday qilib tanlash kerak va ko'pincha magazinlarda kremlar ustiga nima uchun 25 plus, 30 plus, 40 plus yoziladi, shular haqida ham ozgina gaplashamiz. Agar bu mavzu sizga qiziq bo'lsa, albatta videoning so'ngigacha ko'ring. Ko'plab supermarketga yoki magazinlarga, kosmetika sotadigan magazinlarga kirsangiz, kremlarning ustida plus 25, plus 30, plus 40 degan yozuvlar ko'rishimiz mumkin. Nima uchun kremlarga bunaqa yozuvlar qo'yishadi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Albatta, o'ylaysizki, 25 plus bo'lsa, demak 25 yoshdan o'tgan qizlar, ayollar o'sha kremni surish kerak. Lekin 40 yosh plus, 40 plus turgan kremni 25 yoshli odam sursa bu miyada qanaqadir ziyon keltirishi mumkin deb o'ylaymiz. Bu tabiiy hol. Oldin men ham shunaqa deb o'ylardim, lekin bu ozgina haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Chunki o'sha 40 plus kremini ham 25 yoshli odam sursa hech nima o'zgarmaydi yuzida, ya'ni zarar bo'lmaydi. Chunki ishlab chiqaruvchilar nima uchun 25 plus, 30 plus qo'yishadi kremga? Bu xaridorni jalb qilish uchun. Misol uchun siz o'tib ketayotganingizda siz kremni yozuviga, mayda yozuviga ahamiyat bermaysiz. Albatta katta qilib 25 plus yoki 30 plus turgan yozuviga ahamiyat berib, "Bu krem men uchun ekan" deb uni sotib olishingiz mumkin. Shuningcha shunaqa yozishadi. Lekin tarkibini qarasak, o'sha hamma kremlarni 25 plus deb 30 plus deb tarkibida unaqa deyarli teri uchun 25 yoshli odam 40 plus kremini ishlatsa zararli moddalar bo'lmaydi, faqat ko'proq qo'yiqroq bo'ladi va yog'liroq bo'lishi mumkin. Har xil yog'lar qo'shilishi mumkin. Chunki yoshimiz o'tgan sayin yuzimiz qanaqadir quruqlashgandek bo'ladi yoki o'zini tarangligini yo'qotadi. Shuning uchun ko'proq yog'lar qo'shishni boshlashadi katta yoshlilarda kremiga. Shuning uchun shunaqa yozuv bo'lishi mumkin. Lekin siz agar 30 yosh bo'lsangiz, o'sha kremni olsangiz hech nima bo'lmaydi, ziyon bo'lmaydi yuzingizga. Bemalol olib ishlatishingiz mumkin. Keyin bitta xato, ko'p ayollar, qizlarimiz o'ylashadiki, o'shunaqa kremni yoshga qarab olish kerak deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri. Misol uchun, har bitta odamning yuzi har xil bo'ladi va yuzdagi muammosi ham har xil bo'ladi. Bir xilga 30 yashar odamni ko'rsangiz, unga 25 yashar, 24 yashar ham berishingiz mumkin. Lekin bir xilga 24 yashar ayolni olib qarasangiz, unga 35 yashar ham berishingiz mumkin. Chunki yuz terimiz har xil bo'ladi. Yuz terimiz har xil bo'lgandan keyin muammolarimiz ham har xil bo'ladi. Keyin hammada qarish jarayoni ham har xil bo'ladi. Kimdir ertaroq qariydi, kimdadir 20 yoshda o'sha ajinlar tushdi boshlaydi. Kimdadir 40 yoshida ham umuman ajinlar bo'lmaydi. Bu uni genetikasi, bu uni ota-onasini unga o'tgan genetikasi demakdir. Va uni yashash tarzi, o'zini yuzini qanday parvarish qilishga ham ko'p narsa bog'liq. Yuzingiz tarang bo'lishini xohlasangiz, siz albatta ko'plab sabzavotlar yeyishingiz kerak, mevalar yeyishingiz kerak. Gazli napitkalar kamroq ichishingiz kerak, ximikatlar kamroq yeyishingiz kerak va albatta 8 soat uxlashingiz kerak. Vaqtida uxlab, vaqtida yotish ham yuz terimizni taranglashishiga olib keladi. Shuning uchun krem olayotganda hech qachon yoshga qaramaslik kerak, yuzdagi muammoga qarab olish kerak. Endi kremda nima uchun kunduzgi krem va kechki va tungi krem deb yoziladi, nachnoy krem, shunga ham oydinlik kiritsak. To'g'risi, siz bitta krem ishlatsangiz, sizga u juda yoqsa, ertalab ham kechqurun ham bemalol ishlatishingiz mumkin. Bunda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Lekin bir xilgi kremlar to'g'ri bor, nachnoy deb yozilgan bo'ladi. Nima uchun bunaqa bo'ladi? Nachnoy kremlarni oziqlantirish darajasi ko'proq bo'ladi. Ya'ni sizning yuzingizga ko'proq oziqqa beradi va yog'liroq bo'ladi va qanaqadir qo'yiqroq bo'ladi. Tez singishi qiyinroq bo'ladi. Misol vaqt kerak bo'ladi buni. Kechqurun 1 soat oldin yotishdan oldin suramiz va yotamiz va ertalabgacha u yuzimizga yaxshilab singib ketgan bo'ladi. A kunduzgi kremlar yengilroq bo'ladi, yuzingizga tez singib ketadi. Chunki biz ertalab makiyaj qilamiz. Og'ir krem sursak, makiyajimiz, tonalni kremimiz oqib ketishi mumkin yoki pudra sursak, yuzimizda pudra yaxshi ushlamasligi mumkin. Bu birinchi sababi va ikkinchi sababi kunduzi ko'chada yuramiz. Misol hozir bahor kelyapti. Bahorda o'sha issiq boshlanadi. Shuning uchun og'ir krem sursak, yuzimizda bilinib, terlab, yog' bezimizga aralashib, yaltilaydi. Shuning uchun bizga bu
holat ham kerak emasligi uchun tungi kremlarni suramiz. Agar u rostdan ham tungi deb yozilgan bo'lsa. Lekin siz bitta kremni ertalab ham, kechpayt ham surishingiz mumkin. Hozir juda ham ko'p kremlar chiqib ketgan. Ularini ham vazifalari ham har xil. Misol uchun sizga husn buzar chiqatgan bo'lsa, siz AHA, BHA kislotali krem olib yuzingizga sursangiz, husn buzarlaringiz kamaytiradi. Agar sizda yuzingiz juda ham sezuvchan bo'lsa va har doim bir narsalar toshib ketayotgan bo'lsa, qizarib ketayotgan bo'lsa, siz tarkibida centella bor krem ishlatishingiz kerak. Agar siz yoshingiz 35 dan baland bo'lib, umuman yosh bo'lsangiz ham ajinlaringiz tushishni boshlatgan bo'lsa, siz tarkibida peptid bor kremlar ishlatishingiz kerak. Chunki peptidlar qarish jarayonini sekinlashtiradi. Kollagenli krem ishlatishingiz kerak. U ham qarish jarayonini sekinlashtiradi. Agar sizning yuzingizda dog'lar bo'lgan bo'lsa yoki yuzingiz xira bo'layotgan bo'lsa, siz vitamin C-li krem ishlatishingiz kerak. Vitamin C juda ham zo'r rangni tekizlaydi, yuzda rangini tekizlaydi va pigment dog'lar bilan kurashadi. Yana agar dog'laringiz bo'lsa, melanon tarkibida bor krem ham ishlatishingiz kerak. Agar husnbuzarlardan dog'laringiz qolgan bo'lsa va yuzingizda o'sha yana mayda toshmalar chiqayotgan bo'lsa, siz tarkibida niacinamid bor krem ham ishlatsangiz bo'ladi. Albatta, u ham sizni dog'lardan va yuzingizda mayda chiqayotgan ugrilardan himoya qiladi. Agar sizning yuzingiz yog'liq bo'lsa va ko'p narsa tushmayotgan bo'lsa, siz tarkibida yashil choy ekstrakti bor krem ishlatishingiz kerak. U yog' bezlaringizni ishlab chiqarishni sekinlashtiradi va yuzingizda yog'lanib turmaydi. Agar sizga yengil namlantiruvchi kun davomida yuzingizda sezilmaydigan krem kerak bo'lsa, sizga unda gialuronovaya kislotali krem kerak bo'ladi. Chunki gialuronovaya kislotani tarkibi o'zi 70-80% suv bo'ladi. Shuning uchun yuzga surganingizda yengil bo'lib yuzingizga tarqab ketadi, singib ketadi. Faqatgina namlanganini sezasiz va yuzingizga qanaqadir yuzingiz suv ichgandek bo'ladi. O'sha suv kun davomida yuzingizda turgan bo'ladi, lekin yog'lanib yoki bilinib qolmaydi. Yana siz yuzingiz agar o'ta quruq bo'lsa, sizga banan ekstraktli krem ham ishlatsangiz bo'ladi. U yuzni juda ham yumshatadi. Bugun men sizlarga juda ham ajoyib zo'r kremlarni ro'yxatini aytib o'taman va nima uchun yuzingizda ishlashini, nimaga sizga yordam berishini ham qisqacha aytib o'taman. Agar sizga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Yaxshi kremlardan biri bu Medipil firmasining Botox nomli kremi. Peptidlardan tashkil topgan krem ajinlar bilan zo'r kurashadi. Kim chuqur ajinlari bo'lsa, albatta bu kremni ishlatib ko'ring. Keyingi yaxshi kremlardan biri bu Medipil firmasining Volume Tox nomli kremi. Tarkibida 9 xil peptidlar bor. Ajinlar bilan samarali kurashadi va yuzingizni yaxshi tortadi. Yana bir yaxshi kremlardan biri bu Medipil firmasining Power Aqua krem. Tarkibida 8 xil gialuronovaya kislotasi bor, yuzni zo'r namlantiradi va ajinlar bilan ham samarali kurashadi. Yana bir ajoyib krem bu Medipil firmasining Gold Age Tox kremi. Ajinlar bilan samarali kurashadi, yuzni yaxshi namlantiradi va rangini ham tiklaydi. Bu kremni sezuvchan yuzlar, sal narsaga qizarib ketadigan mayda-mayda toshma toshadigan yuzlarga juda ham zo'r tushadi, tinchlantiradi, toshmalar bilan kurashadi va yuzni yaxshi namlantiradi. Medipil firmasining Centella kremi. Yana bir ajoyib krem bu Medipil firmasining Melanon kremi. Pigment dog'laringiz bo'lsa, bu krem pigment dog'laringizni ochartirishga yordam beradi va yuzingizni yaxshi namlantiradi. Keyingi krem quruq yuz sohibalari uchun eng zo'r krem hisoblanadi. Dr. Jart firmasining keramidin kremi. Tarkibida keramidlar bor, yuz uchun juda ham katta foyda keltiradigan komponent. Yana bir yaxshi krem bu Dr. Jart firmasining Cetipair kremi. Bu krem ugri chiqadigan, sezuvchan yuzlar uchun ayni muddao, ugrilar bilan zo'r kurashadi va qizarishni oldini oladi. Agar sizga chuqur namlantiruvchi krem kerak bo'lsa, ajinlar bilan kurashadigan krem kerak bo'lsa, e'tiboringizni Etude House firmasining Moistful Collagen kremiga qarating. Juda ham ajoyib krem.
Keyin yaxshi krem bu Farmstay firmasining kollagen kremi. Bundan oldingi Etude House firmasining kollagen kremiga o'xshab ketadi, yuzni yaxshi namlantiradi va hamma yuz teriga birdek tushadi. Agar sizga yuzingizga ko'plab kremlar tushmasa, juda ham sezuvchan bo'lsa, albatta bu kremni ishlatib ko'ring. Etude House firmasining Sunjon kremi juda yengil krem, yuzni yaxshi namlantiradi va hamma yuz teriga birdek tushadi. Agar krem ishlatish sizga og'irlik qilayotgan bo'lsa, yuzingizda bilinib qolayotgan bo'lsa, siz e'tiboringizni shunaqa emulsiyalarga qarating. Emulsiya ham kremga o'xshaydi, faqat sal suyuqroq bo'ladi. Yuzni yaxshi namlantiradi, allergichni yuzlarga ham juda ham zo'r tushadi va yengilligi ko'pchilikka yoqadi. Quruq yuz sohibalariga bu krem aynı muddao keladi. Tony Moly firmasining banan ekstraktidan qilingan kremi. Yuzni zo'r namlantiradi va zo'r yumshatadi. Bu krem Misha firmasining Time Revolution kremi. Eng qimmat kremi hisoblanadi. Tarkibi juda ham bor, probiotiklardan tashkil topgan tungi krem, chuqur ajinlari borlar uchun aynı muddao. Yaxshi kremlardan biri bu Misha firmasining Super Aqua kremi. Tarkibida 10 xil gialuron va kislotasi bor. Yengil krem, yuzni zo'r namlantiradi, yuzda bilinib qolmaydi, hamma yuz turlariga bir xil tushadi. Yoz, bahor oylari uchun ayni muddao krem. Agar sizga yengil krem kerak bo'ladigan bo'lsa, yoz oylari uchun Garnier firmasining Gyaluron va Aloe Gel uvlajnayushiy gel kremi juda ham yaxshi tushadi, yuzni yaxshi namlantiradi va tarkibi ham bundan oldingi kremga o'xshab ketadi. Chuqur namlantiruvchi ajoyib krem. Keyingi yaxshi kremlardan biri bu L'Oréal Paris'ning Gyaluron Expert kremi. Bu nachnoy krem hisoblanadi, ya'ni tungi krem, yuzni yaxshi namlantiradi, ajinlar bilan yaxshi kurashadi va ertalabda yumshoqqina yuz egasi bo'lib uyg'onasiz. Yana bir yaxshi kremlardan biri bu Innisfree firmasining yashil choylik kremi. Yashil choy ekstraktidan qilingan krem, juda ham ajoyib krem, yengil krem, yuzni zo'r namlantiradi. Ayniqsa yog'li yuz sohibalari bu kremni qadriga yetishi mumkin. Yana bir ajoyib krem bu Frudia firmasini chernika, ya'ni buta o'simligidan mevalardan qilingan krem. Quruq yuz sohibalariga juda ham yoqadi, zo'r namlantiradi, oziqlantiradi va yuzingizni chiroyli holatga keltiradi. Yana bir yaxshi krem bu Frudia firmasini uzum suvidan qilingan krem. Yog'li yuz sohibalariga juda ham zo'r yoqadi, yuzni yaxshi namlantiradi, yog' bezlarini kontrol qiladi, yog'lanib ketishiga olib kelmaydi, shu jumladan zo'r namlantiradi. Hidi ham ajoyib. Agar sizni yuzingiz xira bo'lsa, rangini chiroyli tiniqmoqchi bo'lsangiz, bu krem siz uchun juda ham foyda keltiradi. Bu Frudia firmasini sitruslardan tashkil topgan kremi, juda ham ajoyib krem, yuzingizni yaxshi tiklaydi rangini. Husnbuzarlar chiqib joningizga tegayotgan bo'lsa, aynan shu kremni ishlatib ko'ring. AHA/BHA kislotali krem, butun dunyo tan olgan krem, husnbuzarlar bilan samarali kurashadi. Yana bir ajoyib krem bu Sambaymi firmasini Yujaniatsin kremi. Bu krem yuzni yaxshi rangini tiklaydi, xira yuzni yorqin qiladi va pigment dog'larini rangini ochartiradi. Tarkibida niacinamid bor, bu juda ham foydali komponent. Yuzingiz juda ham quruq bo'lsa, ko'p kremlar sizga tushmayotgan bo'lsa, namlantirish vositasi kam bo'lsa, bu kremni foydalanib ko'ring. Gorison firmasining ot yog'idan qilingan ajoyib kremi. Bahor yozlarda biz yengil krem ishlatishni xohlaymiz. Bu aynan shunaqa krem, yaxshi namlantiradi. Tony Moly firmasini Green Tea kremi. Yashil choydan tashkil topgan, yog'li yuz sohibalari ham juda ham xursand bo'ladi bu kremni ishlatgandan keyin. Bu krem esa Farmstay firmasini, bu ham yashil choy ekstraktidan qilingan krem. Juda ham yengil, yuzni yaxshi namlantiradigan krem. Yana bitta savol uyg'onadi, nima uchun bir xilgi kremlar qimmat turadi, bir xilgi kremlar esa arzon? Buni javobi oddiy, arzon kremlar yuzingizda yaxshi ishlamaydi. Yuzingizga surganingizda boshida bir soatmi, yarim soatmi namlanganini sezasiz, keyin
Bir soat o'tgandan keyin yana yuzingiz qurilashganini sezasiz, namlash vositasi kamligini sezasiz. Keyin arzon kremlarni xomashyosi ham juda ham arzon bo'ladi. Arzon narsalardan qilingan bo'ladi. Tarkibida ko'plab silikonlar, parabenlar bo'ladi. Bu esa yuzimizga zarar keltirmaydi, foyda ham keltirmaydi. Shunchaki arzon xomashyo bo'ladi. Spirt ham bo'lishi mumkin. Spirt esa yuzimizdagi foydali bakteriyalarni o'ldirib tashlaydi. Bu ham yuzimizga ziyon keltirishi mumkin. Qimmat kremlar esa qimmat xomashyolardan qilinadi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, u kremlarni qimmat texnikada qilishadi. O'sha zavodidagi har bitta texnikasi juda ham qimmat turadi. Shuning uchun shunaqa qimmat bo'lib ketadi va kremlarga zararli moddalar qo'shmaydi. Tabiiy narsalar ko'proq qo'shishadi. Keyin spirt yoki mineralli masta, silikon, parabenlar bo'lmaydi. Yuzingizga faqat foyda keltiradigan mahsulotlardan ishlab chiqarishadi. Shuning uchun narxi oshib ketishi mumkin. Bugungi sizga aytib beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi, aziz go'zallar. Agar ma'lumotlarim sizga foyda keltirgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, albatta like qo'yishni unutmanglar. Kommentariyada bu haqida izohlaringizni kutib qolaman. Savollaring bo'lsa, ham yozib qoldiringlar, javob berishga harakat qilaman. Men esa sizlar bilan keyingi videolarda xayrlashib qolaman, aziz go'zallar. Sog'liq va go'zallik asoslarini tark etmasin. Keyingi videolarda görüşkünce hayır, sog'omon bo'linglar.